Har kuni Longbridge kompaniyasi to'g'risida videoroliklar joylaganimdan keyin murojaatlar juda ham ko'paymoqda. Telegramdan, telefon orqali kompaniyaning imkoniyatlarini so'raydigan opa-singilllarim juda ham ko'p. Ularga kompaniyaning imkoniyatlarini tushuntirib berganimdan keyin vaqtdan unumli foydalanib, tavakkal qilib, bu biznesni boshida bo'lishni xohlaganlar bizani safimizga qo'shilib, yuqori natijalarga chiqib olishyapti. Yangi kompaniyaga tezlikda ro'yxatdan o'tib, ish faoliyatingizni boshlasangiz, hali bo'sh, O'zbekiston bozori mutlaqo bo'sh. Bu kompaniyani 90% insonlar eshitmadi. Kompaniyaning afzalliklari juda ham ko'p. Mana shu afzalliklarni insonlarga taklif qilish orqali katta jamoa yig'asiz va jamoangiz qancha kengaygan sari sizni daromadingiz ham ortib boraveradi. Yangi kompaniyada ish boshlasangiz, yuqorida qolasiz. Komandangiz qancha kengaygan sari sizni kunlik daromadingiz, oylik daromadlaringiz, undan tashqari sayohat uchun, mashina uchun beriladigan avtopromotion pullarini hammasini tez qo'lga kiritish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Endi kompaniyani ozgincha ma'lumot berib o'tsam, afzallik taraflari. A'zo bo'lishingiz bepul, bir martalik tashqi narxida mahsulot xarid qilasiz va kompaniya butun umr mahsulotlarni 50% dan 70% gacha скидка da beradi. Plus ro'zg'oringizda tugab qolgan mahsulotlarni oladigan bo'lsangiz, kompaniya sizga 7% dan 22% gacha baribir sizga daromad chiqazib beradi. Siz Longbridge kompaniyasida ishlasangiz ham, ishlamasangiz ham, kundalik ishlatadigan mahsulotlaringiz shampun, зубной паста, посуда гель, kir гель va boshqa ro'zg'or uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarni baribir ham ishlatasiz. Do'kondan olib ishlatganingiz uchun sizga hech kim hech qanaqangi pul bermaydi, hech qanaqangi daromad topmaysiz. Agar tezda siz Longbridge kompaniyasiga kelib, ro'zg'oringiz uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarni xarid qilsangiz, biznes boshlaysiz. Kompaniyada 7 xil daromad turini olish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Kompaniyaning imkoniyatlarini tanish bilishlarga reklama qilish orqali kompaniyaning imkoniyatini aytib, komanda kengaytiradigan bo'lsangiz, kompaniya sizga oylik daromad ham to'laydi. Bu juda ham zo'r imkoniyat, qizlar. Atigi 360 ming so'm bilan, kamgina summa bilan million daromadlar olish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Kuniga 3 xil daromad turini biz olamiz. Kompaniyada 7 xil daromad turi mavjud. Sayohat uchun pul yig'iladi bizda, mashina uchun pul yig'iladi bizda. Bundan tashqari yana bizda avtopromotion uchun 20 ming dollar pul mukofoti beriladi. Qaysi kompaniyada bunaqa imkoniyatlar bor? Eng qizig'i, muddat yo'q. Muddatsiz erkin holda ishlaysiz.